Assalomu alaykum qadrli do'stlar. O'zbekistonda yangi mavsum rasman boshlandi desak bo'ladi. O'zbekiston Super Kubogi bahsi bo'lib o'tdi. Amaldagi chempion va kubok sohibi Paxtakor 2-nchi o'rin egasi Nasafga qarshi Samarqandda bahs olib bordi va uchrashuvda Sherlar kichik hisobda g'alaba qozondi. Mazkur o'yindan xulosalar qanday bo'ldi? Atroflicha ma'lumot berishga harakat qilaman. O'zbekiston Super Kubogi 2021 musobaqasiga, ya'ni o'yinga Samarqand shahri mezbonlik qildi. Dinamo stadioni mana shunday katta o'yinlarni sog'ingan edi bir necha yillardan buyon. Arenada katta uchrashuvlar bo'lib o'tmayapti. Bilasiz, Dinamo Pro Ligaga tushib ketgan. Demak, Paxtakor mazkur o'yinga tarkibda ayrim o'zgarishlar bilan yetib kelganligidan xabaringiz bor. Yarim himoyada Paxtakorda katta yo'qotishlar bor ekanligini ham bilamiz. Xuddi shunday Nasafda ham yo'qotishlar bor. O'yin avvali Nasafning ustunligida boshlandi. Ketma-ket imkoniyatlar, e'tibor qarating, mana bu vaziyatlardan birortasi gol bilan yakunlanganida vaziyat tubdan o'zgarib ketishi mumkin edi. Dastlabki 10 daqiqada Paxtakor o'z jarima maydonidan uzoqlasha olmadi. Sababi Nasaf o'yinni juda ham faol boshladi. Shundan so'ng asta-sekin Paxtakor o'z darajasiga qayta oldi. Mana bu vaziyatda e'tibor qarating. Juda yaxshi imkoniyat. Turg'unboyevning zarbasi. Erin Derdiok to'pni o'tkazib yuborgan edi. Chiroyli hujum. Darvozabon o'z o'rnida. Darko Stanoyevich Nasafning tajribali futbolchisi, joriy mavsum ham qarshiliklar sharafini himoya qilmoqda. O'yinda u qadar yuqori darajada o'ynab bera olmadi. Umuman Nasafda kamchiliklar bor ekanligini ko'ryapmiz. Baribir yo'qotishlar o'rnini to'liq qoplash va jamoaviy o'yinni mukammal yo'lga qo'yish uchun Roziqul Berdiyevga vaqt kerak. Yana bir qulay imkoniyat, birinchi bo'limda sodir bo'lgan vaziyatga e'tibor qarating. Bosh bilan yo'llangan zarba aniqlik yetishmadi. Mana bu holatda esa Aziz Turg'unboyevning ajoyib zarbasi Abduvohid Ne'matov darvozada ishonchli o'yin namoyish qildi. Birinchi taym yakuni arafasida Oybek Bozorov 90%lik imkoniyatni jamoadoshiga yaratib beryapti. Yuqorida aytib o'tganimdek, Stanoyevich 5 metrdan raqib darvozasiga to'p kirita olmadi. Ikkinchi taym avvalida Paxtakor raqib darvozasini ishg'ol qilyapti. Sen urmasang, senga urishadi. Oddiy vaziyat. Qanotdan sobiq nasafchi Sayfiyev uzatmani amalga oshirdi. To'p barchadan o'tib ketdi. Dragan Cheran shunchaki jarayonni xotirjam kuzatib to'pni oyoq bilan darvozaga yaqin burchakka yo'lladi va mana bunday sirpanishni amalga oshirayapti Paxtakor. Aynan Dragan Cheranning goli evaziga hisobda oldinga chiqib oldi. Keyinchalik Nasaf hisobni tenglashtirish uchun qator imkoniyatlarga ega bo'ldi. Paxtakor ham ko'proq qarshi hujumlarga urg'u qaratdi. Odatdagidek Farruh Sayfiyev o'z qanotida tinim bilmadi. Aynan Sayfiyev o'yinning eng yaxshi o'yinchisi sifatida qayd etilsa bo'ladi. Golli uzatma, muntazam faol o'yin. Ammo Sayfiyev qolgan daqiqalarda samarali harakat qila olmadi, ya'ni golli uzatmani amalga oshira olmadi. Mazkur bahs Sardor Rashidovning O'zbekiston chempionatiga qaytish sifatida ham ko'rildi. Rashidov yomon taassurot qoldirmadi, lekin Paxtakorda jamoadan uzilib qolayotgandek Rashidov hali vaqt kerak. Peter Huystra bu borada ham alohida ish olib borish kerak ekanligi ko'zga tashlanyapti. Rashidovning holati ancha yuqori, lekin bevosita jamoaviy o'yinda u qanchalik foydali va jamoa uning uchun qanchalik o'ynab beradi? Yangi mavsumda mana shu savollarga javob topishga harakat qilamiz. Nasaf bir necha yetakchilarini qo'yib yubordi. Mavsum avvalida Oybek Bozorov qolyapti va Bozorov 2021 yilda Nasafning asosiy yulduzi bo'lishi mazkur O'zbekiston Super Kubogi bahsida ham ko'zga tashlanmoqda. Aynan Bozorovning
darajasi ancha yuqori ekanligi ko'rinayapti. Yakunda Paxtakor kichik hisobda g'alaba qozondi va o'z tarixida birinchi marta O'zbekiston Super Kubogini qo'lga kiritdi. Rashidov jamoadoshlaridan, murabbiylar shtabidan tabriklarni qabul qilib oldi. Rashidov uchun Paxtakordagi rasmiy debyut o'yin omadli chiqmoqda. Shu tariqa Paxtakor mavsumni g'alaba bilan boshladi. Peter Hustra uchun ham omadli debyut desak bo'ladi. Rasman bosh murabbiy sifatida hal qiluvchi bahsda u Nasafni mag'lubiyatga uchratayapti. Endi tomonlar, ya'ni Nasaf va Paxtakor O'zbekiston Super Ligasi 1-turi doirasida 10 mart sanasida qarshida markaziy stadionda o'zaro bahs olib boradi. 2020 yil so'nggi raqobat aynan markazida bo'lib o'tgan va unda Nasaf Paxtakordan ustun kelgan edi. Bu gal tarkiblarda katta o'zgarishlar bor. Har ikkala jamoada Nasafda muxlislarni qo'llab-quvvatlashi va 12-chi o'yinchi faktori ham yordam berishi mumkin. Paxtakor agar tezroq o'ziga kelib olmasa, qarshidan chigina qiyin bo'lishini bugungi uchrashuvdan ko'rib bilib oldik. Demak, 10 mart sanasida bizni yana bir katta o'yin kutmoqda.